Assalomu alaykum, bolalar. Sizlar bilan Adamji Mikro. Men sizlarga ajoyib VPN topib qo'ydim. VPN aytishimdan oldin mening kanalimga obuna bo'lib, shu videoga like bosib qo'yishingizni istab qolardim. U VPN olish uchun Play Market yoki App Store'ga kirib, shunday deb istaymiz. 1.1 VPN deb istaysizlar. Menda allaqachon yuklangan. Yuklab, uni ichiga kirasizlar. Kirganinglardan keyin o'tib turib, mana bunga bosib qo'ysanglar, u haligindaqa соперник inglarni Wi-Fi pingini ko'tarib yuboradi va undan foydalanib 3 ta 4ta lafet bersanglar bo'ladi. Mana buni yoqib qo'ysanglar esa, otgan o'qinglarni o'zi соперник ni boshiga borib tegadi. Foydali ma'lumot aytgan bo'lsam, kanalimga obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar bilan Unicron bo'ldi.